Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sobiq sovetlar daholaridan biri Iosif Stalinning bashoratchi nabirasi 3-chi jahon urushi qachon boshlanishini aytib berdi. Manba: qalampir.uz. Semirmoqchimisiz yoki ozmoqchimisiz? Bo'yingiz pastmi? Qorinlarni yo'qotib zo'r press chiqarmoqchimisiz? Sochlaringiz to'kilib ketdimi? Soqolingiz chiqmayaptimi yoki juda ham siyrakmi? Bular endi muammo emas. Bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing. O'zbekcha gaplashamiz. Chris Evans Stalinning yagona nabirasi hisoblanib, ayni paytda Portlandda istiqomat qiladi. Aytishlariga qaraganda u jodugarlik, ekstrasenslikka qiziqar ekan. Shuning uchun bo'lsa kerak, o'zi yashab turgan shaharda mo'jazgina do'koni bor. Do'konda ham u faqat jodugarlik, ekstrasenslikka doir buyumlarni sotadi. Chris Evans 1971 yili 21 mayda tavallud topgan. Onasi Stalinning qizi Svetlana Aliluyeva 1966 yilda Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib o'tgan. Krisning tan olib aytishiga qaraganda, unda jodugarlik va ekstrasenslik bashoratchilikka alohida qobiliyati mavjud ekan. Bu narsa 2016 yili onkologik xastalikka uchragach namoyon bo'libdi. Men deyarli har kuni vrach qabuliga qatnar edim, deydi Kris. Uzundan uzun navbat kutib o'tirgan kezlarimda o'zim bilmagan holda o'zga dunyoga ravona bo'lardim. Bu bashoratchi ekstrasenslar olami edi. Asta-sekin miyamga g'alati fikrlar kela boshladi. Men qaysidir voqea hodisani oldindan ko'ra oladigan bo'ldim. Masalan, o'tgan yili meksikaliklarni 2 marta kuchli yer silkinishidan ogoh etganman. Bundan tashqari, Balidagi Agunga vulqoni uyg'onishini ham oldindan ko'rib aytganman. Shular qatorida men 3-chi jahon urushi qachon boshlanishini ham oldindan ko'ra bildim. Kris tan olib aytdiki, onasi Svetlana ham bir paytlar detektor bobosi Stalin ta'qibidan qochib Amerikada jon saqlagan. Shunday qilib Kris Amerikada tug'ildi. Rus tilini umuman bilmaydi. Faqat so'kishda ishlatiladigan jumlalarligina yod olgan. Keyingi vaqtlarda o'zga dunyo bilan ruhan bog'lansa, odamlari bor gapni quturib charchashmayotgan ekan. Ya'ni Moskvaning shundoq biqinida joylashgan Kuntseva shahrida bobosining dala hovlisi bor. Shu dala hovlida Stalin yashagan va olamdan o'tgan. O'shandan beri bu dala hovliga hech kim yaqinlashmaydi. Uni maxsus otryad harbiylari qo'riqlashadi. Kris aytdiki, agar shu dala hovlini buzishsa, 3-chi jahon urushi boshlanadi. Buzishmasa, hozirgidek qo'riqlashsa, asrab-avaylashsa, dala hovli insoniyatni juda katta balo bo'lmish ommaviy qirg'inlardan asrab qoladi. Kris Evansning bu bashoratiga rossiyalik ekstrasenslar yoki olimlar hozircha fikr bildirishganicha yo'q. Faqat bir narsani ta'kidlashmoqda. Ya'ni, dala hovli bir paytlar sobiq sovetlar mamlakatini qattiqqo'llik bilan boshqargan diktator Stalinning kichik bir dala hovlisi hech qachon dunyoni ofatdan asrab qoluvchi obyektga aylana olmaydi. Tag'in xudo biladi. Fishkinet ma'lumotlariga tayanib, Olimjon Hayit tayyorladi. Hozircha esa shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Mushaklaringiz sustlashib, qorningiz xalaqit beryaptimi? Kundan kunga qorningiz kattalashib, semirib ketyapsizmi? Yoki ortiqcha semizlikni yo'qotib, chiroyli mushaklar va press chiqarmoqchi bo'lsangiz, lekin sizda zalga borib treningovka qilishga vaqtingiz yo'q bo'lsa, YMS trener maxsus siz uchun. Yoki juda ham oriqlashib ketyapsizmi? Tabiiy semirishni xohlaysizmi? Bir oyda 5 kilogramdan 10 kilogramgacha buning imkoniyati bor. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. O'zbekcha gaplashamiz. Moskva va Piterda hamda Toshkentda 1 soatda olib kelib beramiz.